Yuzingiz sal narsaga qizarib, achishib, har xil toshmalar toshayotgan bo'lsa, men sizga Koreyada ishlab chiqarilgan premium качество dagi bo'lgan набор bilan tanishtirib o'taman. Birinchi mahsulot yuz tozalovchi пенка si. Пенка sini o'zida zo'r результат ko'rasiz. Yuzingizni oqartirib, chuqur tozalab beradi. Boshqa пенка larga o'xshab yuzingizni quritib yubormaydi. Кремовый образно bo'ladi. Ikkinchi mahsulot bu yuzingizni tinchlantirib beruvchi toneri. Toner yuzingizni qizarishlarini oldini olib beradi, tinchlantiradi. Uchinchi mahsuloti serum. Serum yuzingizda har xil toshmalar yoki o'giridan qolgan dog'larni ham ketkazib berishga yordam beradi. Serumini o'zi ham yuzingizni tinchlantirib berishga yordam beradi. Oxirgi to'rtinchi mahsulot kremi. Krem yuzingizni chuqur namlantirib beradi, yuzingizdagi ajinlarni ketkazadi va yuzingizni oqartirib, tiniq qilib berishga yordam beradi. Namlantiruvchi kremi baza sifatida ham o'tadi. Undan keyin тоналка sursangiz, silliq qilib yotqizib berishga yordam beradi. Qizlar, yuzimni qaranglar, koreyslarning yuzchasi yaltirab, tiniq bo'lib qolganini. Bu набор ni originalini faqatgina Nusi Cosmetics'dan olsangiz bo'ladi. Xarid qilmoqchi bo'lsangiz, Telegramdan murojaat qiling.